Qasr xuraq nimaligini yozib qoldiringlar iltimos. İnternet qatlayotgani, lekin o'zimga bilinmayapti ozgina. Uzilib-uzilib qolyapti obunachilar va yozilgan narsalarni vaqtida ko'rsatmayapti. Yangi chekdamiz. Chegirmalarni so'raymiz, hozir bilamiz hozir aziz do'stlar kirib. Qanday chegirma bo'lyapti? Nech foiz aksiya qanday ketyapti? Qaysi mahsulot qanchadan? So'rab bilamiz. İnternet jinday qatyapti. Vaqtida ko'rsatmayapti anaqa. Shu aksiya endi aytib o'tdi endi. Oy uchun har oy aksiya. Hamma mahsulotga 5% chegirma. 1 millionlik narsa olsa 950 ming to'lab chiqib ketaveradi. Ha. Yog' mahsuloti, antifriz, hamma narsaga. Mayda detallarga. Ha, mayda detallargacha, cho'plargacha. Sizlar bilan yaxshi. Yo, olsa bizdan zamin maslahat tekin, yog' almashtirish xizmati. Yog'larimizdan o'sha aksiyaning ichida xudo xolasa inshaalloh hamma narsa imkon darajasi o'rgatib beramiz. Tugab qolgan mahsulot bo'lsa, bir oy ichida zakazga kelib beramiz. Zakaz bo'lmasa, olib kelib to'ldirib, imkon darajasida ehtiyojdan qondirib beramiz. Ana, hurmatli. O'sha tramvay efirdan ko'rib kelayotganlarga atir bor. Hozir immunni, hozir. Ha, immunni kirib kelayotganlarga atir bor. Ahrorda remont qildirgan mashina sutlar anaqalari aytardi, Turkiyadan, Dubaydan narx chaqirdi, ashdan olar ekanda. Keyin o'sha yerda bo'lsa qo'ygan to'g'ri. Sizni ko'rmagan, assalomu alaykum. 56 yil bo'ldi. 53 yil. Siz? Siz ko'rib turibsiz. O'zingiz yaxshimi? Ha, men yaxshi. 20 ming xaridi. Nech pul bo'ldi endi bu? Ana aziz do'stlar, imkoniyat qaranglar bitta. Ahvol ko'rishamiz. Bo'pti aka. Ha. Masa atırlar bir pul aynen hazır ki geldik. Çekirmeler de istilayım bana her bir de detaylıge 5% çekirmeyken. 1 milyon lira sahip siz 950 mi? Mesela bizde asosan yoğurda dışarı çapırlarımız. Zapçaz ki kaçan büzülse işi üstüse uşanda kelepte. Her daim almıştır bir gün nasıl yaptı? Mesela 60 bin sonunda olayken yoğa 60 bin minus 5% 57 binden toktaydı. 1 litreden 3 bin bo'ladi. O'pchi yog' almashtirayotgan 10 ming 15 ming cho'ntagiga qoladi. Zamin maslahati ham tekin. Ha, o'shaning ichida. Ha. O'sha 10 ming 15 ming yoniga qolganiga xolasi chiqib qo'ysa, havo filtri bo'ladi. Xo'p. Qaysuv? Hamma mashinaga har xil assortimentda havo filtrlari bor. Mana. Bular qanchadan o'zi? 30 ming so'mga. Hamma xil. Hadi bundan ham o'zi foizli chegirmasi bordi, to'g'rimi? Ha, bunda ham. U ham aksiyada obligatorli havo filtri kerak edi kirgan odamga -5% qilib beramiz. Faqat endi yog' almashtirayotganda ko'pincha havo filtrini almashtirgisi kelib qoladi. Mashinaqa uchun sal yengillik. Endi aynan 5% narsa bir dona narsa olsiz bilinmasligi mumkin. Kattaroq narsa xarid qilsangiz, shunda bilinishi mumkin aziz do'stlar. Shunda ko'proq narsa olganingizda cho'ntagingizga foyda ko'proq bo'ladi. Keyli. Malibu bas. Haydi, rutkasını sorayım. Yurda bana üstelebilir de yaptı. Dekin. Hogan. Horolarımızdan. Hogan şafyurakilerimizden. Yurda gelip hayat kılışsa, çekirmeler bana. Uzile eşitliyle. Bonuslarga ega bo'lishadi. Aziz do'stlar, aynan hozir keling bepulga. Ushbu xiddi. Yuga ham qo'yib qo'ysangiz bo'laveradi. Atarlardan